Mana bu yerda 37 ga 17 размер blok g'isht so'ragan akalarimiz uchun mana bu yerda nima deydi, katta размер da blok g'ishtlarimiz bor ekan. Bu blok g'ishtlarimizni hozir sifatiga keladigan bo'lsak, har bir donasiga deyapti, 800 grammdan sement qo'shiladi deyapti. Mana burchaklari ham, mana ko'rinayotgan bo'lsa, burchaklari ham tekis. Qolipimiz yangi qolip, ochilganiga hech qancha vaqt bo'lgani yo'q, hali bir oyga yaqinlashib qolyapti. Xullas, hali bu joy yangi. Mayda размер g'ishtlarni narxida qilib beramiz deyapti. Bahosiga keladigan bo'lsak, 2100 so'mdan qilib beramiz deyapti. Manzilga keladigan bo'lsak, Uzun tumani, Yangi shahar mahallasi. Mana bu yerda ikkita Xalq banki bilan Agrobankni o'rtasidan kirib kelganda, bu yerda yana bir bor, bir ikkita uchta nima deydi, blok sexlar bor. Endi ularga qaraganda bu yer yangi ochilganligi uchun sifatga e'tibor qilyapti. Qiziqqanlar uchun shu videoni tagiga telefon nomerlarimizni qoldirib o'tib ketamiz. Sementimizni markasiga keladigan bo'lsak, Navoiy sement deyapti, mana 600 marka ekan. Yana ham aniqroq manzilga keladigan bo'lsak, mana bu ko'rinib turgan asfalt yo'lni bo'yidan, mana arkadan kirib kelganimizda, mana to'g'ri kelib, mana oxirgi blok seximiz shu yer bo'lar ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Qiziqqanlar uchun shu videoni tagiga telefon nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.